Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugungi hozirgi roligimizni davomi shu videolarimizdagi mana o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib guvoh bo'lyapsiz. Inkub nimamiz, bedanalarimiz, Texas порода, Texas белый гигант порода lar. Mana bular mana go'sht yo'nalishi bo'yicha tayyor bular. Mana agar kimga go'shti kerak bo'lsa, go'sht yo'nalishida ham sotilaveradi mana. Endi mana bu yerda tuxum yo'nalishida mana белый гигант bedanalarimizni tuxumlari mana sotuvda bor. Agar inkubatorlarni xarid qilib olsangiz, inkubatorni ichiga mana shu белый гигант bedanalar tuxumini inkubatorlar uchun инкубационный tuxumlarini jo'natib yuboraveramiz. Hozirgi vaqtda mana shu bedanalarni tuxumlari bemalol inkubator ichida yaxshi упаковка qilingan holatda yetib boradi. Mana hozir xohlagan количество da tuxumlarni inkubatorlar uchun mana shu белый гигант yo'nalishi bo'yicha jo'natib beraveramiz. Telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Telefonlarni ekranga chiqarib qo'yaman. Bemalol mana aloqaga chiqishingiz mumkin.